parvardalarim shokolad yesin, bekitib yubor. Ha? Detskimsan bolam? Shundoq kelinimga bitta shokolad olib keldingmi? A karobkasi bilan olib kelib qo'ymaysanmi? Tilla pirlar kumushlarga ko'p tashamaysanmi? A bir paytlar bunga Ronaldo yozgan. Aya, siz bilan opamga bitta-bitta ko'ylak olib keldim. Voy bolam, menga umuman ko'ylak kerak emas. Birinchi o'rinda xotiningga ol. Ana opangga vabshe kerak emas. Kerak bo'lsa er olib bersin. Menga kelinim xursand bo'lsa bo'ldi. Ojon, betkim ovqat qiling. Somsa, mana qovurdoqlarni qilib qo'yganman. A siz kichikday ishlagani kelmagansiz-ku unga. Siz ham birovni bolasiz, kirib tanishtiring bolam. Bo'ldi, bormaysiz hech qayerga. Gap tamom, e? Ha? Nimaga? Nima, keliningiz 3 kunga onasini ko'rgan, bormoqchi o'zi yaqinda borib kel. Bormaydingiz qayerga? Bekorlarni beshtasini aytsa, tushundingmi? Borasiz, kelin 3 kunga emas, 1 haftaga borasiz. U ham birovni bolasi. Ota-onasini sog'ingan bu ham. Bir narsa ichirib qo'ymang, mayamga. Nima unda yaxshi bo'lib ketyapti? Mana pul. Mana to'ylaring bo'lganiga 1 oy bo'ldi. Mana shu pulga Tashkent City'dan to'r xona uy olib, alohida chiqib yashanglar. Aya, bu nima deganingiz? Men hech qachon sizni tashlab ketmayman. O'la o'lguncha siz xizmatingiz qilaman, aya men. Patxotingni yig'ishtir. Qaysining sapasiga olingan bagimin ishlarni olib ketsam maylimi? Rosa yoqadi-da. Ha, yo'g'i, aylana kelinimda yoqadimi? O'g'lim. Ha, aya. Dito'ying tugadimi? Tugadi, tugadi. Taqqa o'tib tur. Baloni o'qiryapsiz. Kelinlarga videoda ham yaxshi gapirib bo'lmaydi. Sizga zambarayni o'qi. Kelinlar, kelinlar, kelinlar.